Assalomu alaykumlar, yaxshimisiz? Shunday eshikni ochsam, mashina hidi gupillab ketyapti-da, o'zi ham bor. Voy, oldiga kelsang mazza qilasan-da, bu sirenni Nigor katta rahmat. Assalomu alaykumlar, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Kuninglarni yaxshi boshlab oldinglarmi? Bizda bugun juda ham tig'iz kun. Bo'sh vaqtim deyarli yo'q bo'ladi. Hammalarning kunlang xayrli, barakali bo'lsin. Aytmoqchi bo'lganim sal qoldi esimdan chiqib qolishiga. Elisda bo'ladigan darsimni bugun o'tiraman. Ertaga o'tadigan darsimni bugun o'tiraman. Chunki ertaga kechga biz yo'lga chiqib ketsak, yo'lda dars o'ta olmayman. Svez yaxshi bo'lmaydi. Mana shu yerda, mana shu doskalarim bilan dars o'tish qulayroq menga. O'shaning uchun bugun dars o'tiraman. Kechki soat 9 da Elis gruppasida darsim bo'ladi. Mabodoga o'tkazib yorib, jonli darsga kirmoqchi bo'lganlar yozib olinadi-yu baribir hamda.